Assalamu alaykum hammaga. Mana bizning bugungi gullerimizga kaliyalarning tur-turi. O'tgan videolarda men sizlarga kaliyni gumatni aralashgan magazinnikini ko'rsatdim. Endi men hozir o'zimizning toza o'choqda yongan kul mana, tezakdan tushgan kul mana. Toza kaliy bo'ladi bu anaqa kulimiz. Shuni bugun videolarni har xil gullarni tegiga mana shu toza kaliy bo'ladi. Men shuni sap-sap qo'yamiz. Bahorga juda ham yaxshi udobdeniya. Buni kam ko'pi bo'lmaydi. Bemalol saverasizlar qo'rqmasdan. Ziyoni yo'q buni. Kuydirib qo'yadi, ili bir narsa qiladi demaysizlar. Juda ham yaxshi. Chet-chetidan men sap qo'yapman mana. Buni salib bo'ldi. Ertasi kuniga shu kunigami qachon suv quysanlar quyaverasizlar bo'ldi. Chetida mashina sizlar ham sap qo'yinglar. Toza o'choqdagi kulni. Gullarga juda ham yaxshi kaliy bo'ladi. Ozuqa вообще zo'r. Oddiy, pul talab qilmaydi uy sharoitida. Hamma gullarning tagiga bo'ladi. Liboy gullarning tagiga bo'ladi mana. Men hamma gullarimni tagiga mana shuni solaveraman. Juda ham toza kaliy. Ham desa bu pul talab qilmaydi. Hamma bekarga buni yerlarga eshikka sevib tashlaydi. O'zimizni toza o'choqda non yotgandagi tushgan kulimiz mana. Tagiga bez boramiz. Hammaga omad, gulinglar yashnasin, bahri dilinglarni ochirib o'tirsin. Keyingi videolarda uchrashguncha sog' omon bo'linglar.